kimyoviy bog'lanish 15 test quyidagi qatorda bog' qutubliligi qanday o'zgaradi demak bog'ni qutubliligi ikkita element o'rtasida demak bog' hosil bo'lgan paytda element 2, element 1 elektr manfiyliklariga qarab demak bog' qutubli bo'ladi agar elektr manfiyliklari bir biriga yaqin bo'lsa bog' qutubsiz bo'ladi elektr manfiyliklar bir biridan farq qilsa bog' qutubli bo'ladi demak elektr manfeliklarni farqi qanchalik katta bo'lsa elektr manfiylik demak delta degani bu farq elektr manfei farqi qanchalik katta bo'lsa bog' shunchalik demak qutbli bo'ladi ho'p endi bu yerda berilgan birikmalar uglerodni galogenli birikmalari uglerod xlorid uglerod ftorid uglerod yodid uglerod bromidlar berilgan demak bilamizki

undan keyingi o'rinda esa uglerod tetraxlorid turadi undan keyingi o'rinda uglerod tetrabromid va uglerod tetrayodid. demak bog'ning qutubliligi qanday o'zgaradi deb so'rayapti bromiddan yadidga o'tgan paytda bog'ning qutubliligi kamayadi chunki mana ko'rib turibmiz yodda kamroq bromda esa kattaroq bo'ladi yoddan ko'ra demak bog'ning qutubliligi kamayadi degani b bo'ladi demak 1 b bo'ladi 2 yadiddan ftoridga o'tgan paytda bog'ona qutbliligi ortadi chunki ftorid eng qutubli bog'ga ega bo'lgan birikma bu bir yerdagi birikmalardan xo'p ftoriddan xloridga o'tgan paytda esa bog'ona qutbliligi kamayadi chunki ko'rib turibmizki mana ftorid xloriddan ko'ra qutbliligi kattaroq chunki elektromanfiyligi ftorni xlordan ko'ra kattaroq bir b ikki a uch b degan javob olishimiz kerak ekan bir b ikki a uch b bu b javobga to'g'ri kelyapti demak b javob olamiz